Bir donishmand aytganidek, itlar insonning eng yaqin do'stidir. Biz odamlar ham to'rt oyoqli do'stlarimizni yaxshi ko'ramiz. Buning katta sabablaridan biri esa itlarning juda sodiq va himoyachi jonzotlardan biri ekanligidir. Bugun biz sizlarga har qanday holatda himoya qila oladigan ajoyib it zotlari haqida gapirib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin arzimas mehnatimizni baholash uchun kanalimizga obuna bo'lishni va videoga like bosishni unutmang. Eslatma, videoning orasida sizni ajoyib boshqotirma kutmoqda. Bundan oldingi videodagi boshqotirmaning javobini to'g'ri topganlar. Doberman. Bu yangi it zoti emas. 1800-yillardan beri xonakilashtirilib kelinayotgan va hayvonot dunyosidagi eng iqtidorli it zotlari sifatida tanilgan. Dobermanni tez o'rganadilar. Shuning uchun bu itlarni qo'lga o'rgatish oson va ular o'z egalaridan mehr olishni juda yaxshi ko'rishadilar. Bu it sizning uyingizda o'ynab kulishi va o'z navbatida sizni va hududingizni juda yaxshi himoya qiladigan darajada kuchlidir. Zarur bo'lganda ular tajovuzkor bo'lib qolishlari mumkin, lekin bu itlar ehtiyotkor va itoatkordir. Bu shuni anglatadiki, agarda to'g'ri ta'lim tarbiya berilganda juda oson boshqarishingiz mumkin. Garchi ular kerakli paytlarda oilamizni himoya qilishi uchun tajovuzkor bo'lishsa-da, bu hayvonlar sodiq oilaviy itlardir. Ular bolalar yoki chaqaloqlar bilan juda yaxshi munosabatda bo'lishadi, lekin uyingizga olib kelishdan oldin uning ijtimoiy tayyorgarligi va oilaviy darajada qanchalik yaxshi o'qitilganligiga ishonch hosil qilishingiz zarur. Nemis ovcharkasi. Nemis ovcharkasi armiya va politsiya guruhlari tomonidan tez-tez ishlatilishining ko'plab sabablari bordir. Birinchidan, bu hayvonlar juda sodiq va itoatkor bo'lib, hatto oddiy odamlar kundalik hayotlarida bu hayvonlarga qattiq ishonadilar. Nemislar ularni qo'y-qo'zilardan tashqari hududlarni tahdidlardan himoya qilish uchun yetishtirishgan. Ikkinchi jahon urushidan keyin bu itlar juda mashhur bo'lib ketdi. Ular aqlli, kuchli, sodiq va mehribon it zoti sifatida tanila boshladi. Biroq barcha irqlardagi singari bu it ham sizni himoya qilishi uchun ularni yoshligidan o'rgatish va ta'lim tarbiya berib boshlash kerak. Ularga siz intizomli, mehribon va muloyim bo'lishingiz kerak. Shundagina siz hayotingizda ko'rgan eng sodiq itga ega bo'lasiz. Ular haddan tashqari himoyachi it turidir. Shuning uchun mashg'ulotlarga mutaxassisni jalb qilishingiz ma'qul. Agar siz uni yoshligidan o'rgata boshlasangiz, u sizga umr bo'yi sodiq it bo'lib xizmat qilishi mumkin. Great Dane. 80 kilogrammli vaznli bu it zot turi har xil ranglarga ega bo'lishi mumkin. Bu itlar nima bo'lishidan qat'iy nazar, o'z egasini qattiq himoya qiladi. Bolalarga juda mehribon va ularga qarshi ehtiyotkorlik bilan harakat qiladi. Qolaversa, juda o'yinqaroq va harakatchandir. Uyda siz bilan birga o'tirishni va yangi do'stlar orttirishni yaxshi ko'rishadi. Boxer. Juda chiroyli ko'rinadigan va o'yinni juda yoqtiradigan bu o'yinqaroq itlar xohlaganlarida juda aqlli va sodiq bo'lishlari mumkin. Bu itlar o'z oilalarini qattiq sevadilar va har doim o'ynashga tayyordirlar. Bolalar bilan yaxshi munosabatda bo'ladi. Lekin itingiz qanchalik sodiq va mehribon bo'lishidan qat'iy nazar, siz hech qachon bolangizni bu it bilan yolg'iz qoldirmaslikka harakat qiling. Bu it zotlari shaddod va o'yinqaroqdir. Shu bois o'zi xohlamasa-da yosh bolangizga zarar yetkazishi mumkin. Ularga o'yindan boshqa narsa kerak emas. Bu itlarga ham yoshligidan yaxshi tarbiya bersangiz, sizning oilangizga sodiq bir qo'riqchi it bo'lib xizmat qiladi va oilangizni ular o'lguncha tark etishmaydi. Bunday hayvonlar har doim himoyaga tayyor turishi odamni xursand qiladi. Bu boshqotirmaga diqqat bilan qarang va o'z javobingizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. To'g'ri topganlarni esa keyingi videoda ko'rsatib o'tamiz. Dogo Argentino.
Bu it turi dost va sodiq itga o'xshamasligi mumkin, lekin bu hayvonga ega bo'lgan har bir kishi bu itlar charchoqdan o'lmaguncha o'z egasini himoya qilishini yaxshi bilishadi. Bu it zotining vatani Argentinadir, lekin hozirgi kunda keng tarqalgan turdir. Ular yovvoyi cho'chqa va boshqa yirik hayvonlarni ovlashda keng foydalaniladi. Bu hayvonlar sizning oilangizga osonlikcha qo'shilishi mumkin va bolalarni yaxshi ko'rishadi. Lekin shuni yodda tutish kerakki, bu it uchun juda yoshligidan ta'lim berilishi kerakdir. Chunki ular boshqa itlarga nisbatan jahildordir va boshqa itlar bilan chiqishib ketishi qiyin hisoblanadi. Sizda qanday zotli it bor yoki qanday it saqlab olishni xohlar edingiz va yuqoridagi qaysi it turi haqida ko'proq ma'lumot chiqarishimizni xohlaysiz? Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. O'ylaymizki, videoyimiz sizga manzur keldi. Agarda videoyimiz sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosishingiz hamda kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchaga tugmasini ochib qo'yishingiz mumkin va o'z navbatida ushbu ekranlaringizda ko'rib turgan ajoyib va g'aroyib videolardan birini tanlab ko'rishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Salomat bo'ling.